Ayol zino qilayotgan paytida qo'lga olindi. Muso bunday ayollarni toshbo'ron qilishni buyurgan. Sen nima deysan? Ha, sen nima deysan? Biz nima qilishimiz kerak? Toshbo'ron qiling, toshbo'ron qiling. Muso shunday buyurgan. Toshbo'ron qiling. Musoga ergashing. Yaxshi, unday bo'lsa shuni aytaman. Bu yerda kim hech qachon gunoh qilmagan bo'lsa, birinchi bo'lib tosh otsin. Marhamat. Kutaman. Senchi? Yo'qmi? Sizlarning barchangiz gunohkorsizmi? Ular ketishdi. Bu yerda seni hukm qiladigan hech kim qolmadi. Haqiqatdanmi? Hatto men ham.